10 yildan keyin vaqti bo'ldi. 7 sehrgar ishtirok etadi. Bu sehrgarlarga esa 7 xil xizmatkorlar yordam beradi. Bu jangda g'alaba qozonish uchun bu Buyuk Grail urushi. Men eshit. Buyrug'im bilan xizmatkor, qilichingni yalang'ochla. Buyuk Grail vakolatiga ko'ra menga bo'ysun va da'vatimga javob ber. Shu yerda va hozir men butun borliq fazilatini o'zida mujassam etgan ayolman. Men bu olamni yovuzlikdan tozalaydigan ayolman. 3 buyuk so'z ruhida joylashgan osmondan, bu doiradan chiq. Mening xizmatkorim. Men eng kuchlisini oldim, bunga shubha yo'q. Nima? Voy xudoyim, bunga qaranglar. Bu safargi xo'jayinim juda yoqimtoy ekan. Anime maxsus buyurtma asosida Anibro Telegram kanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. Xomi Kenzo. 夢に見ていたあの日の影に届かない叫び明日の自分はなんて書いても消えない願いに濡れるこぼれ落ちるかけらを掴むその手で揺れる心抱えて飛び込んでけ夜へ誰かのために来てこの時が全てでいいでしょう見せかけの自分はそっと捨ててただありのままでHamma o'lgan. Faqatgina men omon qoldim. Senpai, Emiya senpai. O, Sakura, xayrli tong. Xayrli tong, senpai. Voy, hali ham vaqt bor. Siz unchalik ham kech qolmadingiz. Ha, men buni tuzatayotganimda vaqtga ahamiyat bermabman. Kechirasan. Yo'q, hammasi joyida. Mana shunday ishlashingiz menga juda ham yoqadi. Sizga g'amxo'rlik qilish menga yoqadi. Unday bo'lsa nonushta qilaman. Men siz uchun nonushta tayyorladim. Bundan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Bundan tashqari tez orada Fujimiya-san keladi. Menimcha kiyimingizni alishtirishingiz kerak. Sen haqsan.
Agar Fudzi meni shunday ko'rsa qichqiradi. Bu ombor dam olishim mumkin bo'lgan joy. Bolaligimda dadamdan yashirinib shu yerga kirardim. Va bu yerni o'zimni uyimga aylantirgandim. Dadam Kiritsugu Emiya vafot etganiga 5 yil bo'ldi. Ko'rinib turibdiki, uni farzandlari yo'q. Garchi bu ulkan samuraylar uyida yashasa ham. Shunday qilib, u vafot etganidan keyin butun mol-mulki menga asrab olgan o'g'liga o'tdi. Bu yerdagi hamma narsani dadamga, dadamni tanishi qariya Fujimura topshirgan edi. Fujimura qo'shni uyda yashaydigan boyvachcha qariya. Shiro, bu yoqqa kel. Hozir baqirgan odam uning nabirasi. Boshqacha qilib aytganda, nima uchun bunchalik uzoq? Opang seni kutib charchadi. U dadamning yana bir tanishi. Sakura-chan, bunchalik ko'p somay Shiro hammasini yeya olmaydi. Yo'q, menimcha yeya oladi. Senpai shunchaki bugun juda ham charchagan. Siz indamen betta Fuji opa. Siz biz mehribonchiligimizdan foydalanib, nonushta va kechki ovqat shu yerda yeysiz. Men shunchaki Kiritsuguga sen voyaga yetguningcha xuddi onangdek qarayman deb aytgan edim. Shuning uchun seni har kuni tekshirish meni vazifam. Sakura, miso sho'rvang ajoyib chiqdi. Axir uni tayyorlashni o'zingiz o'rgatgansiz. Meni eshityapsizlarmi o'zi? Tezroq yugir. Men testim borligida butunlay unutibman. Fujimura sensei, bugun o'zini ancha boshqacha tutdi. Ha, men ham sezdim. Gaz chiqishi oqibatida gazdan zaharlanganlar hozir og'ir ahvolda yotishibdi. Gaz chiqishining oqibati hali ham topilmadi. Ajablanarlisi shundaki, shaharda bunaqa voqealar ko'p bo'lyapti. Sakura meni do'stimning singlisi, menga o'qishda yordam beradi. Taxminan 1 yil oldin jarohat olganimda menga qarash uchun kelganidan beri u go'yo meni tug'ishgan singlimdek mehribonchilik qiladi. Nima bo'lyapti deb o'ylaysiz, senpai? Bilmadim. Bu haqida ko'p tashvishlanma, Sakura. Xo'p. Hamma yordaming uchun rahmat. Ha. Bu maktabda faoliyatga mablag' ajratish bilan muammolar bor. Buning oqibatida hamma klubda nosozliklar ko'paygan. Ayniqsa elektron narsalarda shunday. Tuzata olasanmi? Ha, menimcha uning ichida qisqa tutashuv bo'lgan. O'sha simni topib, yangisiga almashtirsam bo'ldi. Sen qobiliyatlisan, Emiya. Sendek do'stim borligidan doim faxrlanganman. Issey. Sen ba'zan g'alati gapirasan, bilasanmi? Haligi buni qiladigan biroz ishlarim bor. Shuning uchun xonadan chiqib tura olasanmi? Demak, bu nozik protsedura. Yaxshi, Emiya. To'g'ri, bu juda ham nozik protsedura, lekin bu juda oson. Meni narsalarni tuzatish usulim aniq normal emas. Uni ikkita spirali yaroqsiz, lekin yana biroz ishlaydi. Men shunchaki elektr kabelni yangilasam bo'ldi. Bolaligimda otam menga aytgan edi. Buyumlarning konstruksiyasini sezish va tushunish qobiliyati bu juda ham zo'r. Lekin meni sehrgarlikka qobiliyatim umuman yo'q. Tugatdim, Issey. Rahmat. Menimcha dars vaqti bo'ldi. Ha, albatta, ketdi. Ertalabdan yordam so'rash va seni o'qishga kechiktirish. Qanday do'stman o'zi? Emiya, senga ham to'saq yoqadimi? Qanaqa to'saq? Kim senga aytdi? Bu qizning ismi Rin Tosaka, 2-sinf, chiroyli yuz, figura, o'tkir aql. Hech kim u haqida yomon gapirmaydi. U maktabdagi hamma yigitlarning orzusi.
Lekin Emiya, men bu qizni biroz yoqtirmayman. Yoqtirmaysanmi? Uni aynan nimasi senga yoqmaydi? Bilmadim nimaga. Bu shunchaki ichki sezgim. Mayli, hammasini unut. Kech qoldim. Hammaga xayrli tong. Ahvolingiz yaxshimi, sensei? U har doim shunaqa qiladi. Qo'y, tirikmisiz? Uni ursam ekan? Yo'q. Men boshqa narsani sinab ko'raman. Ha, bumi? 2, 1. Uyg'on, yo'lbars! Meni yo'lbars deb chaqirmanglar. Shunday qilib hammangiz yangi kampus vaqtiga rioya qilinglar. Talabalar kampusi hozircha soat 18:00 da yopiladi. Nima? Ammo soat 6 juda ham erta-ku, yo'lbars sensei. Goto-kun. Fujimura sensei deb chaqir, bo'lmasa meni juda asabim o'ynaydi. Buni yodda tutaman. Yaxshi, unda bizning darsimiz tugadi. 3-parada yana ko'rishamiz. Mana oling, Kuzuk sensei. Qani darsni boshlaymiz, ikkichilar. Hamma tursin. Archer, boshqa xizmatkorlarning harakatini ko'ra olasanmi? Meni qobiliyatlarimni unutdingizmi? Kechirasiz, lekin menda uzoqdan dushmanlarni aniqlash qobiliyati yo'q. To'g'ri. Axir faqatgina kasterda dushmanlarni uzoqdan aniqlash qobiliyati bo'ladi. Qani men bilan yur. Biroz shahar aylanamiz. Men buni olaman. Mayli, lekin seni tushligingda go'sht umuman yo'q. Oilaviy ahvoling yaxshi-ku. Nimaga ovqatingda go'sht yo'qligiga tushunmayapman. Yo'q, gap umuman bunda emas. Dadam shuni afzal ko'radi. Aytgancha, bugun ertalab 2-avenue chorrahasida nima bo'lganini eshitdingmi? To'g'ri. Nima bo'ldi o'zi? Qotillik. Tafsilotlarini bilmayman, lekin bu o'g'irlik bo'lganga o'xshaydi. 4 kishilik oilaga hujum qilingan va ular o'ldirilgan qurol ham juda ham g'alati. Aytishlaricha qotil katana yoki nayza ishlatgan. Avvaliga ba'zi uylarda gaz chiqqan. Bu esa tasodifiy qotillikka o'xshagan narsa. Ajablanarlisi ular maktab o'quvchilari. Nima bo'ldi? Xo'sh, o'sha oilani o'ldirgan odamni tutishdimi? Yo'q, ularni tuta olishmadi. Buni kim qilgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Emiya, ahvoling joyidami? Ha, hammasi yaxshi. Shunchaki men bulardan hayratga tushdim. Kechirasan, bu tushlik paytida gaplashiladigan narsa emasdi. Hoy, Emiya, mashg'ulotlarimni ko'rish uchun kelasanmi? Nimaga u meni eshitmadi? Ha, ba'zida u shunaqa bo'lib qoladi. Men ishga juda ham erta kelibman. Bu yer hech o'zgarmaydi. Men bemalol o'tirolmayapman. Xayolimda faqat o'sha kun aylanyapti. Nega bunday bo'ldi? Men bunga ko'nikmayman, dada. Nima uchun bu qiyin? Bu albatta qiyin. Chunki hammani qutqarishning imkoni yo'q. Nimaga bu imkonsiz? Axir siz men o'lishimga bir bahya qolganda qutqargandingiz-ku. Shunda siz boshqalarni ham xuddi mendek qutqara olasiz. Gap shundaki, sen bir kishini qutqarayotgan paytingda boshqa birov o'layotgan bo'lishi mumkin. Men endi dadam nima demoqchi bo'lganini tushunishga yetarlicha aqlim bor. Lekin men baribir bunga ko'nmayman. Ya'ni
begunoh odamlar bilan dahshatli voqealar sodir bo'layotganda sen qanchalik harakat qilsang ham hammasini qutqara olmaysan. Bu adolatdan emas. Hamma qutqarilishi kerak. Baribir men. Hammaga xayr. Emiya rostdan ham juda mehnatkash. U bugun boshqa ishchilar uchun ham ish qildi. U hech qachon birovning iltimosini rad etmaydi. Ha, u juda ham yaxshi yigit. Bu men aytmoqchi bo'lgan so'z emas. Menga ko'proq u o'zini jiddiy og'riqlarga tayyorlayotganga o'xshaydi. Gaz chiqishi, o'g'irlik, qotillik. Tunning bu vaqtida ko'chada hech kim yo'qligi ajablanarli emas. Tezroq o'zingni xizmatkoringni chaqirsang yaxshi bo'lardi, yigitcha. Hoy, sen yoshingdagi maktab o'quvchilari uyga bu vaqtda qaytish kerak emas. Men aybim yo'q, kech paytishim bor edi. Ishonchim komil, sen boshqa uchun ham ish qilgansan. Kimgadir yordam berishim nima yomon tomoni bor? Seni nima deb atasa bo'ladi? Oliyjanob yoki ahmoq. Buni Kiritsugu-sandan o'rganganmisan? Shiro har doim shunday derdi. Haligi Fujimura sensei. Senpai yoshligidan beri shunday bo'lganmi? Ha, u hech kimning iltimosini rad etmaydi. U erta voyaga yetgan desa bo'ladi. U 1-sinfda o'qib yurgan paytlarida meni orzuim adolat posboni bo'lish deb nomlangan insho yozgan. Bu ajoyib emasmi? Albatta buni bolaligida aytganda yaxshi edi, ammo Shiro buni hozirgacha aytadi. Opang sifatida senga qayg'uryapman. Agar tinmay shu haqida gapiraversangiz, jahlim chiqadi. Haligi orqangizda yashirib turgan narsa nima? Ha, bularmi? Ajoyib plakatlar. Men buni senga berish uchun olib keldim. Buni unuting. Bu menga qiziq emas. Bu ahmoqlik. Men kendoda 5-darajaman. Men yutaman deb o'yladingmi? Gap umuman bunday emas. Uni ichida nima bor edi o'zi? Kechirasan. Bu varoqning ichida metal truba bor edi. Metal truba? Senpai, ahvolingiz yaxshimi? Mayli, xayrli tun. Ha, xayrli tun. Uni kuzatib qo'y. Yaxshi. Qani ketding, Sakura-chan? Xo'p. Tekshirish, yon. Asosiy tuzilma o'rganildi. Komponentlar o'rganildi. Bir kuni dadam aytgandi. Men aslida sehrgarman. U haqiqatni aytgandi. U dunyoni qanday tuzilgani va boshqa narsalarni o'rganuvchi maxsus darajadagi sehrgar edi. Men doim u bilan faxrlanaman. Otam men uchun haqiqiy qahramon. Meni sehrgarlikka qobiliyatim yo'q va buni isbotlaydigan hech qanday dalil ham yo'q. Ammo boshqa bir yo'nalishda mening iqtidorim borga o'xshaydi. Shunday qilib, men o'z ustimda ishlash uchun e'tibor qaratsam, bir kun kelib unga o'xshashim mumkin. Eshit, Shiro. Sehr bu nizolar keltirib chiqaradigan narsa.
Shuning uchun uni odamlar bilmasligi kerak. Sen buni odamlarga bildirmasdan ishlatish uchun doim mashq qilishing kerak. Lekin eng muhimi, sehrni o'z manfaating uchun emas, balki odamlar uchun ishlatishing kerak. Albatta. Men birovlarning hayotini saqlab qolaman, xuddi siz menikini saqlab qolgandek. Men adolat posboni bo'laman. Men bu va'dani bir soniya ham unutganim yo'q. Nima deysan? Ajoyib manzara. Albatta ajoyib manzara, lekin siz meni bu yerga birinchi olib kelganingizda shahar bo'ylab sanqishimiz kerak bo'lmasdi. Bu yerda ham manzaradan boshqa narsa ko'rinmaydi. Fuyuku City'da biror joyga shaxsan bormasang hech narsani ko'ra olmaysan. Bunday emas. Archer nomini shunchaki olmaganman. Qo'shni shaharni ko'rmayapman albatta. Lekin ko'prikda nechta bolt borligini aytishim mumkin. Rostdanmi? Sizni buyuk sehrgar ekanligingizni his qilyapman. Shuning uchun men buni shunchaki meni sinab ko'rish uchun deb taxmin qilishim mumkin. Seni xafa qilgan bo'lsam kechirim so'rayman. Hech qisi yo'q. Men sizni yaqin orada bu shaharda boshlanadigan urushda hayron qoldiraman hali. Men bunga tayyorman. 10 yildan beri. Bu gapdan ko'nglim tinchlandi, Rin. Fate, Stay Night. Jikai, 運命の夜。